Assalomu alaykum barcha barchangizga. Bugun sizlarga kontrdagi kodlarni men birinchi ketidan aytib o'taman. Buning uchun nastroykaga kiramiz. Nastroykadan videoga kirib, o'sha Open GL video nimasini to'g'rilab qo'yamiz. Key rejim ekrani normal bo'lishi kerak. Nastroykani to'g'rilaganimizdan keyin kodlarni boshlaymiz. Mana bu razrishini ekranga kirib, o'sha 640 ga 480 qilib qo'yamiz. Keyin mishkani to'g'rilaymiz do'stlar. Ana shu galishka qo'yilgan nima bo'yicha sizlar ham xuddi shunaqa galishka qo'ysangiz yaxshiroq. Kodlar ishlaydi keyin. Xo'sh, do'stlar, kanalimizda yangi bo'lsangiz, like va podpiska bosib qo'ying. Keyingi videolarimiz bundan ham qiziqarli bo'ladi, chunki men Counter Strike na kodlarni birinchi ketin chiqarishni boshladim. Xo'p, kodlarni boshlaymiz do'stlar.